Bu assalomu alaykum hamma-hammaga. Mana avtobusimiz xudo xohlasa stankaga kirib keldi mana. 1 soatlarda mana chiqib ketamiz. Mana O'zbek nomerdagilar, hech qanaqa qozoq nomerda emas. Boshqa emas. Har qanaqa pasletniklarga ishonmanglar. Mana avtobuslarimiz mana ketishyapti mana. Aka birog'iz gapiravering. Qanday ekan aka? To'g'ri ekan bo'lmasa hech qanaqa aldov yo'q ekanmi aka? Xolosi yaxshi ekan. Yo'q, yaxshi, cho'tka hammasi. Bularda aldov yo'q. Men pasayni qatmayman, Toshkentdan ham qatmaganman. Bularda aldov yo'q. Aka avtobusi komfort hammasi. Qanday ichgan shundoq. Hamma tanishmishlaringiz. Mana vatandoshlar. Choyxona barakat. Mana kelaverasizlar, hech qanaqa aldov yo'q, har qanaqa pasretinglarga ishonmanglar. Avtobusimiz real ne? Chiqib ketadi.